Bir insan oğlunu uzak seferge yönetip "Bolam, ihtiyat bo'l, to'g'ri yur, to'g'ri tur. Halol ishla, halol mehnat qil. Vaqtida ovqatingni ye, vaqtida damin ol bolam. Bolam, seningni ehtiyot qil. Seningga ko'z quloq bo'l, ko'zni seningga ehtiyot qil, seningni ehtiyot qil." Bola o'yladi, "Men uzoq safarda bo'lsam, va senim uyda qolayotgan bo'lsa, men qanaqa qilib safarda yurib, uydagi singlimni ehtiyot qilaman?" "Mayli, xo'p, dada" deb ketdi. Uzoq safarga bordi. Borgan joyda bir chiroyli qizni yaxshi ko'rib qoldi. Ketidan ilakishib, ergashib yuradigan bo'ldi. Bir kun bir payt bo'lib qoldi. Xoli joyda boyaga qizi bor, bir quchoqladi-yu o'pib qochdi. Kuyishi qilib afsus qildi. "Bekor qildim dedim. Shuni nima ham qildim? Shundan nima mazza ham topdim? Bekorga qildim-da qilmasam bo'lar ekan" deb vijdoni ezilib yurdi. Safar tugadi. Uyiga kelib shunday eshigidan kiruvdi. Dadasi xolida turgan ekan, ko'zi tushmidan "Ey badbaxt" dedi. "Men senga aytgandim-ku seningni ehtiyot qilgin deb. Nega sen shu ishni qilding?" dedi. "Iflos, nega sen shu ishni qilding?" dedi. "Nimaga?" desa, "O'sha safardalik paytda begona qizni quchoqlab o'pib qochgan paytda buni ham singlisini bir yigit quchoqlab o'pib qochgan ekan." Qaytar dunyo birodar. Zino qildingmi? Zino qilinasan. Sen birovnikini qildingmi? Senikini birovlar qiladi. Ovora bo'lma bu, shunday yopilib ketmaydi. Zino qarzga o'xshaydi deganlar. Agar shu ishni qilib qo'ygan bo'lsang, bugun tavba qil, dop deb yig'la. "Qizlarimdan qaytarma, xotinimdan qaytarma, kelinlarimdan qaytarma" deb bugun tavba qil. Ovora bo'lma, qaytadi. Chunki o'sha zino qilinayotgan ayollar kimningdir qizi. Kimningdir ayoli, kimningdir opasi, kimningdir singlisi, kimningdir onasi. O'ylama, hech kim bilmay qoldi deb, hech kim ko'rmay qoldi deb xomtama bo'lma. Hayotingga misol uchun shuni qilgin, Xudo ko'rsatadi. Shuning uchun Xudodan hayo qilish kerak, payg'ambarlarning sunnati ekan. Katta bo'lsa, bolajonlarga ehson qilaman. Bolajonlarga yaxshilik qilaman. Kasal bolalarni davolash uchun Hindistonlarga jo'nataman. Assalomu alaykum, rahmatulloh aka. Bolajon dunyosi xayriya fondi ishtirokchilari. Sahovat desha opalarimiz, akalarimiz. Men O'zbekiston tumanidan, mana shu o'g'lim Izzatilloh 2014-yilda tug'ilgan. Ota-onam bilan yashayman, turmush o'rtog'im yo'q. Mana shu bir nafar farzandim bor. Bolajon dunyosidan yordam olganman, yana yordam bilan murojaat qilyapman. O'g'lim 2014-yil tug'ilib, 2018-yildan birin aplastik anemiya tashxisi bilan davolanamiz. Bor budimizni sotdik, ota-onam bilan yashayman. Buni endi iliga ishlashi uchun juda ham qimmat, 24 millionga ukol aytishgan. Boricha harakat qildik, qaratdik. Sizlarning ko'maklaringizga muhtojmiz. Ilik ishlab ketishi uchun dorilarimiz ham qimmat, niyoral dorilar ichyapmiz. Hozirgi kunda ham banisadamiz. Mana shu o'g'limda iliklari ishlab yaxshi bo'lib ketishi uchun qo'ldan kelgancha yordam qilinglar. Sahovat pesha insonlar, sizlardan yordam kutib qolamiz.